Assalomu alaykum. Qiziqarli faktlar olami kanalimizga xush kelibsiz. Quyidagi jadval orqali muchalilingizni aniqlab olishingiz mumkin. Muchal hisobiga kiritilgan hayvonlar xosiyatli va muqaddas sanalgan. O'z navbatida xillarning ba'zilari qutbarakali, ba'zilari aksincha ta'riflangan. Bugun biz sizlar bilan sichqon yili haqida gaplashamiz. Qani boshladik. Sichqon muchali sharq taqvimida birinchi bo'lib keladi. Bu muchal belgisi ostida tug'ilgan insonlarni quyidagicha tavsiflash mumkin. Ular yoqimli hamda bir vaqtning o'zida jahldor bo'lishadi. Tashqaridan qaraganda sichqonlar juda vazmin, o'ziga o'ta ishongan bo'lib ko'rinishadi. Aslida esa unday emas. Shunchaki ular o'zlarining qo'rquv va his-hayajonlarini ochiq namoyish etishni xohlashmaydi. Sichqon muchalida tug'ilganlar to'g'ri so'z, yumshoq tabiatli bo'lishadi. Ular omadli bo'lib, o'z kuch va imkoniyatlaridan foydalana olishadi. Atrofdagilar ularni baxtli insonlar deb hisoblashadi, ammo o'zlari bu fikrga qo'shilmaydi. Gap shundaki, sichqonlar ko'p mehnat qilishadi. Bir parcha nonni ham peshona teri bilan topishadi. Ular chaqqon, usta, ammo o'ta hissiyotga beriluvchan bo'lib, muvaffaqiyatsizliklardan qattiq aziyat chekishadi. Bu esa o'z navbatida sog'liqlariga salbiy ta'sir etib, jiddiy xastaliklarga sabab bo'lishi mumkin. Ularning asosiy tashvishi ishda muvaffaqiyat qozonish, oilasini mustahkamlash. Ammo to'g'risini aytganda ular hamisha ham qilgan mehnatlariga yarasha muvaffaqiyatga erishavermaydilar. Sichqonlar doimo xuddi poyezdga kechikishdan qo'rqqan yo'lovchidek shoshib yashaydi. Ular o'z byudjetlarini puxta rejalashtirishga harakat qilishadi. Maqsadlari kelajakda qiynalib qolmaslik. Sog'liqlarini asrashadi, jismoniy mehnatni sevishadi, mayda-chuyda g'alabalardan ham quvonishni bilishadi. Sichqon tevarak atrofdagi olamni, ko'rgan kechirganlari, eshitganlarini anglashga, mushohada qilishga ancha-muncha ruhiy quvvat sarflaydi. Buni hisobga olib, jismonan va aqlan dam olib turishi kerak. Har doim 1 soat o'tirib ishlagandan so'ng 10 daqiqa tanaffus qilishi lozim. Imkoni bo'lsa, soat 2 va 4 oralig'ida 1-1.5 soat mizg'ib olsa, yana ham yaxshi. U doimo mayda-chuydalarga e'tibor berib yashaydi. Zero, katta baxt kichik shodliklardan tashkil topadi. Sichqon tabiatiga ko'ra o'ziga xos, hatto ozgina xudbinroq bo'ladi. Ammo bu me'yordagi xudbinlik. Chunki birinchidan, ana shunday xudbinlik tufayli u o'z kuch va imkoniyatlariga tayanib, jismonan va ma'nan komillikka intiladi. Ikkinchidan, mustaqil ravishda ter to'kib ishlash tufayli o'zining boshqalardan ustunligini isbotlaydi. Garchi bunga ba'zan erisha olmasa ham, ammo o'zligini namoyon etishi borasida ajoyib natijalarga erishadi. Keling endi erkak sichqonlar haqida gaplashamiz. Erkak sichqonlar ko'rkam, bilimdon va chindan ham chiroyli kishilar bo'ladi. Erkak sichqon har vaqt og'ir vazmin va o'ziga ishongan bo'lib ko'rinadi. Ammo bu ko'rinish uni yo'lini kimdir to'ssa yoki yurib turgan ishini buzmaguncha bo'ladi. Jahli chiqqanda va qaldiz vaziyatlarda u qo'rqinchli hamda harakatlarini oldindan topishning ilojisi yo'q bo'ladi. Bu muchal sohibini saxiy va saxovatpesha inson deb bo'lmaydi. Ammo shunday bir hollarda u o'z kuchini va o'ziga bo'lgan ishonchini atrofdagilarga namoyish etish uchun pulini ayamay sarf etishadi. Ayol sichqonlar haqida gaplashadigan bo'lsak, ular o'ta maftunkor, qiziquvchandir. Ayol sichqon tanqiddan qo'rqadi, chunki u uchun atrofdagilar qanday fikrda ekanliklari juda muhim hisoblanadi. Umuman olganda, sichqon muchali vakillari qonun va qoidalarga juda qattiq e'tibor berishadi. Shu sababli ular har narsada puxtalikni yaxshi ko'rishadi. Ayol sichqon qalbining tubida hayajon va qo'rquv o'rin olgan bo'ladi, ammo uni oila deb nomlangan muqaddas rishta tinchlantira oladi. Shu sababli ayol sichqonlar tezroq turmushga chiqishga shoshilishadi. Sevgi bobida bu muchal erkaklari katta g'amxo'rlik ko'rsatib, o'z his-tuyg'ularini qanchalik chuqurligini namoyish etishadi. Agar ular o'z juftlaridan qaytuvchi ijobiy javob olmasalar, xafa bo'lib qolishlari hech gap emas. O'zlariga bo'lgan ishonchini va qulaylikni yaratish uchun ularga har vaqt yangi kuch, quvvat va his-tuyg'ular manbai kerak bo'ladi. Sichqon muchalidagi insonlarning salbiy sifatlari haqida so'z yuritadigan bo'lsak, sichqon ko'pincha diqqat va e'tibor markazida bo'lishni yoqtiradi. Diqqat markazi qayerda bo'lsa, o'sha yerda g'ibat va janjal ham bo'ladi. Bu muchal egalari atrofidagi insonlarga o'ta ishonchsizlik nazari bilan qarashadi. Pul va foydaga erishish uchun sichqonlar xiyla yo'lini tanlashadi, hattoki bu do'stlik rishtalariga zarar yetkazsa ham.
Chiqon mo'chalidagi insonlarning ijobiy sifatlari haqida gapiradigan bo'lsak, ular boshlangan ishini oxirigacha olib borish sichqonlar shiori hisoblanadi. Hatto ular biror bir foydani ko'rmasalar ham, baribir ketaveradilar. Ular munosib kelajak haqida orzu qilishadi va bunga butun hayotlari davomida intilishadi. Shu o'rinda insof yuzasidan bir haqiqatni qayd etib o'tish lozim. Ya'ni sichqonning ijodiy kuch-quvvatga to'lib toshishiga nafaqat qat'iy intizomga bo'ysundirilgan turmush tarzi, balki shu bilan bir qatorda boshqa jins vakillar bilan o'zaro muloqotlari ham muhim omil bo'ladi. Anatomik fiziologik jihatdan ayol sichqonga xokis, quyon, ajdaho, ot, qo'y, maymun, xo'roz, to'ng'iz, muchali ostida tug'ilgan erkaklar yoqadi. Erkak sichqon esa ajdaho, maymun, sichqon, ba'zan esa qo'y, to'ng'iz, quyon, xokis muchalida tavallud topgan ayollarni yoqtiradi. Ammo bu yuqoridagi muchal sohiblarining hammasi ham sichqonni sevib qoladi degani emas. Axir hayotda ba'zan javobsiz muhabbatlar ham uchraydi-ku. Siz qaysi yilda tug'ilgansiz? Bu haqida sharhlarda izoh qoldiring va albatta videoga like bosishni unutmang. Sizlar bilan qiziqarli faktlar olami kanali bo'ldi. Ko'rishguncha.